Start recording. Xo'sh, boshladik. Bugungi mavzu what's in your neighborhood degan mavzu. Menimcha qisqa bo'ladi video bugun. Gabby Salazar takes photograph of rare species and teaches people about them. In this interview, she answers questions about her experience with citizen science. Gabby Salazar degan fotografer bor ekan. Juda ham kam bo'lgan holatlar rasmga olingan, adashmasam. Photographs of rare species. Shunaqa turdagi narsalarni teaches people about them. Hozir o'qib yana bila olamiz nima haqida gapirayotgan. What was your first citizen science project? Gabby Salazar, it was over 10 years ago. One of my friends in Peru was very interested in birds. So we walked around with our cameras and notebooks for a day. We saw many different species and we took photos of them. Later, we posted all our data on eBird. eBird degan sayt nimadir bo'lsa kerak. Shu qiz Gabby Salazar degan qiz. It was over 10 years ago. 10 yil oldinroq, 10 yildan ko'ra ko'proq oldin. Примерно 11 yil oldin. One of my friends in Peru was very interested in birds. Perudagi bir do'sti qushlarga qiziqib qoldi ekan. Interested in birds debdi. So we walked around with our cameras and notebooks for a day. Bular shu Gabby Salazar bilan o'sha do'sti kun bo'yi yurishibdi ekan. Kamerani ko'tarib, notebookini ko'tarib, daftarni, notebookini ko'tarib yurgan ekan. We saw many different species and we took photos of them. Later, we posted all our data on eBird. Qisqasi ko'p qush turlarini ko'ribdi-da, ularni rasmiy olgan ekan. Va ularni eBird degan nimagadir post qo'ygan ekan. Saytmi yoki qanaqadir nimadir. What is eBird? Mana bu yerda endi savol beryapti. eBird nima? Gabby Salazar, it's an internet-based citizen science project. Science project at Cornell University in the United States. United States'dagi o'sha citizen science, ya'ni citizen shaxs yoki qisqasi bitta qaysidir fakultet shunaqa bir nimadir o'rganadigan, shaxsiyatga oid nimadir o'rganadigan universitet ekan. Universitetda shunaqa project bor ekan. eBird nomli. People around the world record information about birds they see today. Today, eBird has over 590 million observations of more than 100 different bird species. Scientists use this data to answer important questions. For example, where do certain birds live? How many are there? So eBird degan project bor ekan. Bu o'sha project ko'p savollar bergan qisqasi. O'sha ko'p savollarga aniqlik kiritish xohlar ekan. Adashmasam, misol uchun scientists use this data for answer important
qisqasi 590 millionta observation bo'lgan. Observation shu kuzatuv adashmasam 100 mingdan ortiq qushlarni 590 million marta observation qilinganda ko'rilgan ekanmi. Qisqasi qushlar haqida narsa bilib turadi. Lekin har xil savollarga javob izlashgan ekan. Where do certain birds live? O'sha ko'p har xil tipdagi qushlar qayerda yashaydi? How many are there? Va nechta qush tipi bor yoki qush turi bor? Shu narsani how many are there? Yoki necha dona ular? How can a person become a citizen scientist? Qanday qilib citizen scientist bo'lish haqida endi bu yerda it's easy. First, find a project that you like online. One of my favorite is iNaturalist, which studied animals and plants. They download the project's app and use your phone to take pictures. For example, you can photograph different kind of trees near your home or school when you are done. Citizen science a'zosi bo'lishingiz uchun yoki shu odam bo'lish uchun siz birorta onlayn nimadir sizga yoqadigan proyekt topishingiz kerak va o'shanga qo'shiling deyapti. Misol uchun bu qiz iNaturalist degan, men naturalistman, shunaqa iNaturalist degan va u yerda hayvonlar bilan o'simliklarni o'rganadigan joy ekan o'sha. Onlayn proyekt, o'sha onlayn proyektga qatnashar ekan. Ko'p oddiy telefonda rasmlarga olib, o'shalarni yuklar ekan, adashmasam. When you are done, upload your photos to iNaturalist. If you don't know the name of an animal or plant, other people can tell you. It's a great way to learn about your environment, and you also assist scientists with their research. Wow, qiziq narsa ekan. iNaturalistga sizlar rasmlarni yuklagan paytinglarda, misol uchun qaysidir o'simlik yoki hayvonni rasmini yuklaysizlar, sizlar uni otini bilmayapsizlar, u yerdagi biladigan odamlar sizlarga o'sha nomini yuborishi yoki aytishi mumkin ekan. Qiziq. Ham shu orqali sizlar o'sha atrofingizda nima o'ralgan o'sha narsalarni bilishingiz mumkin. Deyapti endi bu. If you can take photos, you can still contribute to citizen science. For example, you can take part in a fun project called Wild Watch Kenya. Kenya degan aytibdi, qisqasi agar yovma rasmiy olib tashlamayman deydigan bo'lsangiz ham, qatnashishingiz mumkin. U yerda Kenya degan narsa bor ekan. Shu fun project, qiziqarli proyekt. Experts hide cameras in trees and other places. When animals moves past, the camera takes a photo. Citizen scientists then review the image online and identify the they see. Qisqasi Wild Watch Kenya degan proyektda shunaqa qilinar ekanki, odamlar har xil daraxtlarda, har xil joylarda kamera qo'yib ketar ekan, hayvonlarni kuzatish uchun. Misol BBC Learning English yoki men bu shu jurnalda o'zini ham chiqargan National Geographic degan nima bor, bilsanglar kerak uni. Shu jurnalmi nima deydi uni? Qisqasi dokumentalniy filmlar oladi ko'pincha, har xil. O'shalar ham shunaqa qiladi, kameralarni qo'yib ketadi, u yerdan hayvonlar o'tadi va o'sha hayvonlar o'tgan joylarni qisqasi videodan topib qirqib olish kerak. Shunga o'xshagan narsalar qilishingiz mumkin deyapti. Tipa editing. The Lost Ladybug Project. For years, scientists in North America thought the non-spotted ladybug pictured below was extinct. Then citizen scientist Peter Priola photographed this insect in New York. He sent his photograph
photo to the Lost Ladybug project, a site that is creating a map of different ladybug species. Now scientists know something important: the 9-spotted ladybug is rare but not extinct. Aytibdi, mana bu ladybug, buni o'zbekchasi qanaqa bo'ladi bilmayman. Xon qizi adashmasam, o'zbekchasi xon qizi bo'ladi. Xon qizi, mana shu xon qizi yo'qolgan xon qizilar sifatiga kirgan, turiga kirgan va o'sha Shimoliy Amerikaliklar yo'q. Hozir adashib ketdim. East, West, North and qisqasi hozir adashdim. North shimolmi? To'g'ri, North shimol, South janub. Adashib ketdim. O'sha Shimoliy Amerikaliklar shu xon qiz yo'qolgani, bu extinct bo'lgani, ya'ni extinct yo'qolib ketayotgan hayvon yoki hasharot turi sifatida aytilgan ekan va bitta odam, o'sha Amerikadagi bitta odam buni rasmga olibdi, o'sha nimaga yuklabdi. Citizen Scientistga va u yerda уже u yo'qolib ketayotgan ladybug sifatida qaralmayapti ekan. What is the purpose of this reading? Savollik. Okay. To encourage people to take more photographs and to describe somebody's experience with citizen science, to answer important questions about certain birds, encourage people to take more photographs. Which of these statements about Gabby Salazar is not mentioned in reading? She's nature photographer, she's citizen science, she's a motivational speaker. Motivational speaker bo'lmagan, shu uchun not mentioned degan uchun not mentioned olamiz. C. In the last sentence of paragraph D, what does they refer to? They degan nima degan? Citizen science. Imagine D degan. Citizen science. Wanted Peter Parlos to Lost Ladybug project. An insect. Böyle bugün yedi. Qolganima bu video bo'lgan. Wow. When dinosaurs grew up. Wow. Tayyor ekanmiz kitobni. Qisqasi shu bugunga yetadi. Qanaqadir ladybug haqida edi. Video tugatamiz shu yerda videoni. Kuniga ikkita video qo'yaman o'zim. Agar qanaqadir boshqacha stilda video qilishim kerak bo'lsa yoki kimlarga qanaqadir fikr bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Ko'rganinglar uchun rahmat. Agar ko'rgan bo'lsanglar men deymiz, sog' bo'linglar.
harakatda to'xtamanglar. Reading qilishda bitta muhim narsa bor. Aytgancha, men misol uchun readingda har bitta so'zini, tarjimasini bilmasligim mumkin edi. Bitta bunda emas, men tepadagi readinglarda ham shuni olib qolgandim. Mana bu readingda misol uchun in one cube da mana shunda ba'zi so'zlarni bilmadim, lekin tarjima qilib ketdim. Bu narsani o'sha paytda aytdim. Shu narsa muhim. So'zlarni bilmasanglar ham kontekst tushunishinglar kerak. Shunda sizlar mana bu tarjima qilishinglar osonroq bo'ladi. Tarjimada shu muhim. So'zlarni bilishinglar shart emas hammasini. Lekin so'z yodlasanglar o'zingizlarga foyda. Shu uchun men har doim so'z yodlayman. Kontekst tushunmay qolsangiz, so'zlar orqali tushuna olasiz. Kontekst bilsangiz, so'zlar hammasini ham bilishingiz shart emas. Savollarga javob topib olsangiz, katta ehtimol bilan readingda normal ball olasiz. Sizlar bilan Abdulla Hamidov bo'ldi. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar. Bye, короче.